Har kun uxlashdan oldin 1 soat oldin qorong'u holatni tashkil qilish uchun umuman yorug' narsalardan voz keching. Televizorga qaramang. 1 soat oldin telefonni qo'lingizdan qo'ying. Uydagi xonadagi chiroylarni 1 soat oldin o'chiring. Sekin yotib o'ylaning, fikrlaning. Bugungi kuningiz nima bilan o'tdi? Qanday yaxshi tomonlari bo'ldi? Ertangi kunga qanday rejalaringiz bor? Mana shularni sekin o'ylash bilan boshlasangiz, 1 soat oldin qorong'ilik bo'lganida uyqu gormonlari organizmda tez ishlab chiqiladi va uxlab ketishingiz osonlashadi. Aslida hamma nima qiladi hozirda? Ko'pchilik uxlashdan oldin telefonni yonboshlatib, xuddi ikkinchi xotin yoki ikkinchi eri kabi yuziga yaqin olib qo'yib ko'rib yotadi. Noutbuk ko'rib yotadi, televizor ko'rib yotadi yoki qandaydir bir boshqa shunga o'xshash gadjetlar bilan foydalanib yotadi. Bu xavfli, kerak emas, zararli odat. Nega bu hayotingizni o'zgartiradi? Birinchidan, ko'zingiz va miyangiz kuchli yorug'lik ta'sirida uxlashga tayyorgarlik ko'ra olmaydi. Bu esa melatonin uyqu gormonini o'z vaqtida ishlab chiqishiga to'sqinlik qiladi. Shuning uchun oxirgi paytlarda yoppasiga uyqusizlik bilan aziyat chekib kelayotgan odamlar yosh-u qarini orasida tiqilib ketdi. Chunki hech kim telefonni qo'lidan qo'ygisi kelmay qoldi. Telefonga qarab yotadi. Ko'rpa-to'shak orasida ham telefon. Ana shunda odamning miyasi o'chgisi keladimi? O'chmaydi. Ishlab turish kerak. Mana bunaqa qilib turibsiz, aktiv jarayon bo'lib turibdi. Qo'ldan qo'ymagandan keyin yorug' miya, yorug' yuzga, yuz orqali ko'zga, ko'z orqali miyaga signal berib, hali uxlash vaqti emas. U janob akang yoki opang telefon ko'rib yotibdi deb miya uxlaydigan gormonni, uxlatadigan gormonni ishlab chiqilmaydi. Oqibatda 2-3largacha yotaverasiz. Keyin uxlashim yomon, uyqusizman, dori bering deb yurasiz. Natijada uxlashingiz qiyinlashib ketadi, uyqu sifatsiz bo'ladi, ertalablari uyg'ongingiz kelmaydi, kam uxlaysiz, organizm buziladi, gormonlar normadan chiqib ketadi. Agar uyqudan oldin 1 soat oldin ekranlarni o'chirib, yorug'likni kamaytirsangiz, organizm tabiiy ravishda dam olish rejasiga o'tadi. Uyquga osonroq kirasiz. Qanday qilib bu odatni shakllantirish mumkin? Telefon ekranlarining yorug'ligini minimal darajada tushirib tashlang yoki yarim soat, 1 soat qolganda ularni o'zingizdan olislating.